Balki bu gunohlarim uchun yana bir jazodir. Ehtimol to'g'ri yo'lni haliyam tanlolmagan turman. Bizni har bir yaxshi yomon amallarimiz qizim yozilib boriladi. Ana shu oxiratda o'ng tarafimizdan berilsa, hisobimiz ancha yengil bo'ladi. Afsuski hozir odamlar bu dunyo ne'matlariga ortiqcha hirs qo'yib, hammasini unutib qo'yishyapti. Insonlar namozga olib borolmagan shu oyoqlari jannatga olib borishiga qanday ishonishadi? Hayronman. Mening ham amal daftarim bor. Lekin faqat xato bilan, faqat gunoh bilan to'la bo'lsa kerak. Bu tanlagan yo'limda u daftarni boshqa narsa bilan to'ldira olmayman. Qani iloji bo'lsa-yu, daydi qizning bu daftarini yoqib yuborib, boshqatdan yozolsam.